Assalomu alaykum. Xo'p, haligi quyonni yaxshi ko'radiganlar, quyoniga kokot berishni yaxshi ko'radiganlar. Diqqat qilinglar va yangi boshlayotganlar ham diqqat qilinglar. Har doim quyon boqishdan oldin bozordan olsizlarmi, quyonni nima bilan boqqaniga e'tibor beringlar. Bu so'ranglar, nima bilan boqqansiz deb, ana o'sha boqqan yo'nalishida birinchi o'rinda o'sha yo'nalishda olib ketishinglar kerak. Boqishni. Yem bergan bo'lsa, aynan qaysi yem bergansan, shu yemingni ozgina berdi, pulini berib olinglar. Keyin olib kelganinglardan keyin sizlar endi yem berginglar kelmayapti yoki yem berishga sharoitingiz yo'q deb, oddiy mahalliy usulda boqmoqchi bo'lsanglar, uni yemini har kunlik miqdorini ozaytirib borasizlar, oz-ozdan ozaytirib borib, bu yoqdagi o'zingizlarni yo'nalishinglarni qilib borasizlar. Deylik, sizlar xas-xashay bermoqchilikda, ya'ni bedalar yoki bo'lmasam dalan chetidan o'rilgan xashaylar bermoqsizlar. Xo'l bo'lsa o'rtoqlar, birdan bermanglar. Quyonni hazm tizimi juda nozik bo'ladi. Xo'l o'tga birdaniga qorni ishib o'lib qoladi. Ebilolmay qoladi, so'yishga ulgurolmay qolsa, qorni ishadi, o'lib qoladi. Buning uchun nima qilish kerak? Buning uchun mana uzun barglari, kokot bo'lsin, boshqa bo'lsin, olib, o'rib, tashab qo'yinglar, yulib, quyoshda bir 2 kun mamlaqa quyoshlarda yotsin, suvi qochsin, yaxshilab suvlasin, undan keyin berasiz. Unda ham birdan emas. Boyagi eski yemini ozaytirib, mana bundan bitta, ikkita qo'shib, ko'paytirib, oz-ozdan u yemdan chiqarib, keyin o'tur. U yemdan chiqarib olasizlar-da, keyin o'zingizlarni xashay usuliga o'tib olasiz. Dondunni farqi yo'q, quruq xashayning ham farqi yo'q. To'nalab bersanglar ham yeganini yeb qolganini yemay u yotaveradi. Lekin ho'l o't juda apasda, juda xavfli. Lekin mana olcha, deylik o'sha olmalar, tol, terak, ularni ham shox-shabalarni bersanglar bo'ladi, bemalol. Olib kelib bir kun yoki 2 kun quyoshga tashab qo'yasizlar, mana mayinlik barglari bilan birga joylarni olib tashab qo'yib, 2 kundan keyin to'rtta berib o'rgatib olsanglar bo'ladi. Shuning uchun o'rtoqlar doim quyonchilik sohasi mana shu ko'k o'tga hushyor bo'linglar. Ko'k o't juda ham xavfli. Salomat bo'linglar.